Alright, making the most of trends passage'ına keyingi kısmını ko'rib chiqamiz. 32-nji savoldan 40-nji savolgacha. Xo'p, bizda demak matching statements bor ekan, ya'ni kompaniyalarga bog'lab chiqishimiz kerak ekan ma'lumotlarni. Bu birinchi savol turi va ikkinchi savol turlarimiz bu matching sentences bo'ladi, gaplarni bir-biriga bog'lash. Xo'p, bu yerda biz mana bu savollar birinchi bajarib chiqishimiz kerak. Çünkü bunları join topuş osorok, Coach, TSCO, Nike, bunları nomlar yani atoflu oktabı gönlük için join bunu uzgarmaydı, join topuş oson. Hop, birinci kıladı gelmişimiz, albette savolları yakışılıp korup çıkışımız gerek. Hop, 32. savolda ne yaptı? Hop, it turned the notion that its products could have harmful effects to its own advantage. Hop, use something to your own advantage degani, Bronner sana o'zini foydasiga ishlatmoq degani. Endi aytayaptiki, bitta notion bor ekan, ya'ni uning mahsulotlari, o'sha kompaniyaning mahsulotlari zararli ta'sirlari bor deyapti va o'sha ta'sirlarni o'zini foydasiga ishlatdi deyapti. Bu yerda. Hop, keyingisi, it extended its offering by collaborating with another manufacturer. U o'zini takliflarini, ya'ni mahsulotlarini sonini kengaytirdi. Nima qilish orqali? Yana bitta boshqa ishlab chiqaruvchi o'sha kompaniya bilan birlashish orqali. Keyingisi it implemented. Implement degani ishlatmoq, qo'llamoq degani. Hop, incentive scheme. Incentive degani bu rag'bat degan ma'noni aytadi, ya'ni kimgadir rag'bat berish, biror narsani degani. Hop, o'zi rag'bat beruvchi sxemadan foydalanibdi. Nima ko'rsatish? O'zining social responsibility'sini nimaydi? Isbotlab ko'rsatish uchun deyapti. Social responsibility degani bu endi jamiyatga, jamiyat oldidagi burchi degani. Demak, jamiyatga foyda keltiruvchi birorta majburiyat, o'sha mas'uliyatni kiritish uchun, qo'llash uchun o'sha qanaqadir incentive, rag'bat beruvchi sxemadan foydalanibdi. Sxema endi bu yerda qanaqadir proyekt, loyiha. Hop, 35-nji savol. It discovered that customers had a positive attitude towards dealing with difficult circumstances. Endi deyaptiki, bu kompaniya aniqlabdiki, customerlar, ya'ni nima deyim, o'sha mijozlar pozitiv attitudes bor ekan. Pozitiv attitude bu albatta o'sha yaxshi nima deyim, yaxshi munosabatda ekan. Nimaga? Dealing with difficult circumstances, ya'ni qiyin vaziyatlar bilan, vaziyatlardan kurashish uchun pozitiv attitude, ya'ni yaxshi munosabati bor ekan. Qisqasi, qiyin vaziyatlar bilan kurashish xohlaydi demoqchi customerlar. 36-chi, it responded to a growing lifestyle trend in an unrelated product sector. U o'sha o'sib borayotgan lifestyle'ga javob beribdi, trendga javob beribdi. Bu trend umuman unga aloqador bo'lmagan product sector degan qanaqadir sektordagi narsaga shu javob beribdi. Keyingisi, it successfully avoided having to charge its customers less for its core products. Shu o'zining asosiy produktlariga kamroq pul to'lashdan qochibdi, ya'ni kamroq pul to'latishdan qochibdi degan. Charge degani kimdirdandir pul olmoq degani, pul to'latmoq degani. O'sha narsadan qocha olibdi deyapti. Xo'p, menimcha agar undan oldingi videolarni ko'rgan bo'lsak, hamma shu parafraz tarjima qilib chiqqanman, shunda tushungan bo'lishingiz kerak. Bu yerdan javoblar menimcha chiqib kelyapti, oson bo'lyapti. Mana bizda coach 3-chi paragrafda ekan coach. Xo'p, yana qaysi bor? 4-chi paragrafda demak bizda TSCO. 5-chi paragrafimiz Nike Plus bo'lyapti. Va bu paragrafimizda ME2, lekin bu yerda ME2 haqida gapirilmagan, lekin iToys haqida gapirilgan, to'g'ri. Xo'p, demak, mana shu paragraflarga aloqador bo'lyapti javobimiz. Xo'p. Menimcha bu yerda bitta javob chiqdi. 37-chi savolda javobi chiqyapti. Coach bo'lish kerak 37-chi javobi. Endi aytib, nima qilgan? However that would have, ya'ni 2008-yilda o'sha narxlar tushirishga majbur bo'lgan kompaniyalar deyapti. Lekin bu narsani ular unaqa qilmagan, ya'ni narxini tushirmabdi bu kompaniya. Instead they initiated a consumer research product which revealed that customers were eager to lift themselves. Va bu yerda yana bitta javob chiqyapti. Tough times.
Times. Bana okuyduğum olsak, şunu anıklayıp ki kampanya, customerlar eager bugün yani eager diyen bir anasını hoklayan. O'zlarini va davlatni yomon holatdan olib chiqishga tayyor ekanligini topibdi o'sha customerlar. Va bu yerda mana bitta javob chiqib kelyapti. Bu javobimiz albatta coach. Coach qaysi bo'lyapti? A, B, C. Ana 35 bo'lyapti. 35 javobni aytyapti. Chunki difficult circumstances bu yerda tough times ga parafraza bo'lyapti. Xo'p, yozib qo'yman. Of times. Xo'p, deal with bu yerda o'sha lift themselves va boshqalarni olib chiqish va coach bo'ldi buning javobi. A. Qisqasi 35 A bo'lyapti. Xo'p. Va bu yerda boshqa javob ham bo'lishi kerak. Menimcha 37-ni javobi ham shu yerda bo'lishi kerak. Xo'p. Mana aytibdi, xo'p. Using this insights they launched lower priced poppy headbands. Poppy headbands degan narsa yaratibdi. Ranglari chiroyli bo'lgan deyapdi. Va bunaqa sub brand yaratish ularga o'sha butun hamma mahsulotlar narxini tushirish dan qochibdi deyapdi. Avert degani bu avoid so'ziga parafraza bo'lyapti. Mana bu yoqdagi avoid so'ziga avert so'zimiz parafraza bo'lyapti. Ya'ni o'sha core products. Bular o'z asosiy mahsuloti. Boshda o'qigan bo'lsangiz, nima bo'lgan? Xo'p. Mana aytgan, mana bu yerda aytgan Coach brand had been a symbol of opulence and luxury for 70 years. 70 yil davomida dabdavalik, qimmatlik, luxuryni simboli bo'lgan debdi. Ya'ni mahsulotlari qimmat bo'lgan. Va o'sha core productslar shu. Xo'p, 37. 37 ham A bo'lyapti. İkita savolga javob chiqdi. Xo'p. Endi keyingisiga o'tamiz. Boshqa kompaniya bilan aloqa qilganini eslaysiz bo'lsa, Nike bilan qaysi kompaniya birga ishlagan edi? Shu Tesco bo'lish kerak deshmasam. Lekin o'qib chiqamiz yaxshilab. Xo'p. Nima deyapti? Tesco, one of the top 5 retailers introduced greener living. Greener living program bu. Yashil yashash tizimi deyapti. Va kompaniya bu o'zini mas'uliyati, commitment. Commitment mas'uliyat degan so'zga parafraza bo'lyapti. Bu yoqda responsibility so'zga parafraza bo'lyapti. 34 to'g'ri kelyapti bu yerda javobimiz. Ya'ni tabiatni himoya qilishni ko'rsatib bergan deyapti. Demonstrate. Mana bu yerda demonstrate so'zi ham bor. Nima qildi? By involving consumers in way and products produce tangible results. Consumers in ways that produce tabiatni himoya qilish haqida gapiryapti. Incentive so'zini topishimiz kerak. Incentive scheme bu rag'batlantiruvchi. Nima bo'lib ketyapti? For example, Tesco customers accumulate points for such activities. Quyidagi ishlari uchun, ya'ni recycling qilish uchun qayta ishlash, baglardan qayta foydalanish, canlardan qayta foydalanish va printer kartridjlardan qayta foydalangani uchun bularga, customerlarga pointlar beribdi, ya'ni ochkolar beribdi. Va bu ochkolarni savdolar uchun ishlatish mumkin bo'lgan ekan va shuningdek pulga aylantirib olish mumkin bo'lgan deyapti. Redeem for cash. Xo'p, va bizda mana I to'ysimiz B bo'lyapti. 34-chi javob chiqib kelyapti. 34 B. Xo'p. Boshqasi ham bormi, demak? Boshqa kompaniya bilan ishlagan degan joy bormi? Bu paragrafda yo'q. Xo'p. Unrelated sektorda growing lifestyle'ga javob berdi. Bu haqda ham yo'q. Demak 32 ham yo'q. Demak Tesco tugadi. Endi Nike ga o'tamiz. Xo'p. Xo'p, Nike nima deyapti? Bu yerda aytyapti, but consider Nike's Nike'ning harakatini hisobga olmang deyapti. U integrate degan o'z ichiga olmoq degani, integrate digital revolution into its reputation for high. Aytyaptiki, bu yerda o'sha digital revolution, ya'ni raqamli revolyutsiyani o'zini oyoq kiyimlari reputatsiyasiga kiritdi deyapti. Va 2006-yilda ular
Apple bilan birgalikda ishlab, App Nike Plus degan qanaqadir programma yaratibdi va bu programmada o'sha oyoq kiyimga bitta sensor o'rnatgan deyapdi va o'sha sensor foydalanuvchi iPodiga bog'langan. Xo'p. Va yana nima qildi? Xo'p. Va o'zining value proposition, ya'ni qadr qimmatini, takliflarini, proposition degani taklif degani. For amateur athletes, ya'ni havaskor atletlarga kiritib beribdi. Va faqatgina Athletic Apparel'dan yangi sohaga o'tdi deyapti. Yangi yo'nalishga o'tdi, customerlar bilan bog'lanish. Va bu yerda mana mana javob chiqyapti. Xo'p. Qaysi? 33. 33 javob chiqyapti. 33 33C bo'lyapti. 33C. Chunki mana yangi boshqa bir manufacturer bilan birgalikda ishlab, o'zining offeringini ko'paytirdi deyapti. Xo'p. Lekin bu yerda 36 bo'lishi ham mumkin. It responded to a growing lifestyle trend in an unrelated product sector. Ya'ni o'ziga aloqador bo'lmagan product sektordagi growing lifestyle trend, ya'ni rivojlanib borayotgan hayot yashash shakli, o'sha trendiga javob berdi debdi. Bu ham C bo'lishi mumkin, lekin hozir ko'rib chiqamiz iToys. Shundan keyin ko'rib chiqamiz agar bu to'g'ri kelam yoki yo'q. Xo'p. King kompaniyamiz iToys ekan. Bu yerda javobi agar oldin o'qigan bo'lsangiz, iToys'ga 32 to'g'ri keladi. Chunki men bu yerda aytgan ko'pchilik kompaniyani o'sha negativ o'yinlari ko'pincha negativ narsa deb o'ylangan. Lekin deyapti, uni boshqalardan ajratib turgan narsa o'sha o'ynayotgan o'yini, bular yaratgan bir o'yin, physical movement ham o'z ichiga olgan deyapti. Ya'ni pedometer degan narsa bo'lgan va ular o'sha o'yinda ochko bergan ekan. Agar o'ynayotgan bola agar yursa, yugursa, velosipedda o'tsa yoki boshqa jismoniy harakatlar bajaradigan bo'lsa, unga point bergan ekan. Xo'p, va mana shu yerda 32 iToys bo'ladi. D. Xo'p. Shunda bizda qaysi variant qolyapti? Bizda demak 36 qolyapti. It responded to a growing lifestyle trend in unrelated sector, product sector. Xo'p. iToys haqida shunday ikki ma'lumot bormi, ya'ni o'ziga aloqador bo'lmagan sektordagi o'sib borayotgan trendga javob berdi deyapti. Xo'p. Bu yerda endi qarshi chiqish haqida gapiryapti. Xo'p. The ME2 introduced in mid and catered to kids huge desire to. Xo'p, aytayaptiki, ME2 o'sha 2008 yil o'rtalarida yaratilibdi va o'sha cater to degani o'sha javob bermoq degani, o'sha bolalarni o'yin o'ynashga, video o'yin o'ynashga bo'lgan qiziqishiga o'sha nima edi, javob berdi deyapti. Xo'p. While also countering, shuningdek o'sha negativlarni ham qarshi qolgan shu bilan birgalikda deyapti. Xo'p. Unrelated sector desak bo'ladimi? Unrelated sector emas. 36 ga to'g'ri kelmaydi. Chunki bir xil sektor bu iToys. Ikkita sektor emas. Xo'p. Demak, shuna qilib javobimiz 36 ga C ligicha qoladi. Chunki growing trend nima bo'lgan? Growing trend bu digital revolution, bu growing trend bo'lyapsa. Demak, chunki digital revolution bu raqamli o'zgarish, rivojlanish, o'sha inqilob bo'lgan. O'sha inqilob o'sib borayotgan trend va shunga yarasha javob bergan. Xo'p. Va oyoq kiyim bilan texnologiya bir-biriga unchalik aloqador bo'lmagan narsalar bo'lgan o'sha paytda. Xo'p, demak 36 sinligacha qoladi. Oxirgi savollarga ko'rib chiqamiz. If there any trend related changes impacting on your category, you should. Nima qilish kerak? Agar deyapti, trend related o'zgarishlar sizning kategoriyangizga ta'sir qiladigan bo'lsa, nima qilishingiz kerak? Kingisi, if a current trend highlights a negative aspect of your category, agar o'sha paytdagi trend, o'sha mavjud trend sizning kategoriyangizning negative aspektiga urg'u beradigan bo'lsa, negative tarafiga, siz nima qilishingiz kerak? If the consumer's new focus has an increasing lack of connection with their offering, agar
consumerlarning fokusi siz berilayotgan takliflarga umuman aloqador bo'lmasa, nima qilish kerak? Xo'p, mana bizda oxirgi ikkita paragrafimiz qopti. Demak, katta ehtimol bilan shu ikkita paragrafga aloqador bo'ladi. Mana bu 38 dan 40 gacha bo'lgan savollar. Uning uchun tekstni xo'p, yaxshilab o'qib chiqish kerak. Shuna qilamiz hozir. Xo'p, mana debdi. Once you have gained perspective. Gain perspective degani. Xo'p. Ma'lumot yig'moq deb aytsangiz bo'ladi yoki bir fikrga kelmoq desam bo'ladi. Xo'p, nima deyapti? Once you have gained on perspective, how trend related changes, qanday qilib sizga o'sha trend related, ya'ni trendga aloqador o'zgarishlar consumer opinionlarda va behaviorlarga ta'sir qilayotgan, sizning kategoriyangizga ta'sir qilayotgan bilganingizdan so'ng siz determine qilasiz. Determine degani determine aniqlamoq degani. Siz aniqlashingiz mumkin. Nimani aniqlashingiz mumkin? Which of your three innovations, sizning o'sha innovatsion strategiyalaringizdan qaysi birini demak, davom ettirish. Pursue o'zi quvlamoq degani, quvmoq yoki davom ettirmoq degan ma'noni aytadi. Yoki o'sha bajarmoq deb aytsangiz bo'ladi oddiy qilib. O'sha trend related o'zgarishlar, consumer opinionlari sizning kategoriyangizga qanday ta'sir qilganini bilganingizdan so'ng siz aniqlashingiz mumkin shu innovatsion strategiyalardan qaysi biridan foydalanishni. Xo'p, when your category's basic value proposition continues to be meaningful for consumers influenced by the trend. Mana bu yerda bitta savollardan bittasi to'g'ri kelyapti. Mana bu yerda chiqib kelyapti. Aytayaptiki, agar sizning siz qilayotgan taklif sizni consumerlaringizga ta'sir olayotgan trend, qisqasi consumerlarni consumerlar ta'sirlangan trend bilan bir xil bo'lib kelsa, sizni qadriyatlaringiz, ya'ni siz qadriyatmas, siz berayotgan taklif o'sha trendga mos keladigan bo'lsa, deyapti. Infuse and augment strategy dan foydalanishingiz kerak ekan. Bu narsa sizni kategoriyangizni qayta jonlantirishga yordam beradi, deyapti. Xo'p. Demak, qaysi paragraf bo'lishi mumkin? Xo'p, 38 aytayapti bu yerda. 38. Xo'p. Infuse and augment strategy dan foydalanish kerak. Infuse va augment strategiyimiz qaysi biri edi? Hozir qaytamiz infuse va augmentga. Xo'p. Infuse augment strategy bu yerda aytib qo'ygan. Xo'p, infuse va augment strategy bu o'sha mavjud funksiyalarini saqlab qolar ekansiz sizdagi mahsulotlari, lekin yangi trenddan kelib chiqqan desirelarni, ya'ni xohishlarni ham qo'shar ekansiz. Xo'p, qaysi biriga bo'lishi mumkin? Employee combination strategies, kombinatsiyalar ishlatadigan to'g'ri kelmaydi. Infuse, identify the most appropriate strategy to use. Xo'p. Xo'p. Amancha javob ham chiqib keldi, allaqachon. Xo'p, mana bu yerda javob bo'lyapti. Determine tanlamoq. Qisqasi, sizga o'sha trendlar qanaqa ta'sir qilayotganini bilganingizdan so'ng, uchta strategiyadan bittasini tanlang deydi. Va bu javobimiz B bo'ladi. Demak, 38 B bo'lyapti. Xo'p. Keyingisini deyapti. If a current trend highlights a negative aspect of your category, sizning kategoriyangiz yomon tarafini ko'rsatib beradigan bo'lsa, nima qilish kerak? O'qiymiz. Xo'p. If an answer is increasing disparity factor, and consumers new focus, your innovations need to transcend the category to integrate two worlds. Finally,
bu yerda 38 javob emas, 39 javob emas, men bir hozir belgilaganim. Men bu yerda boshlayapti 39 javobi, finally dan boshlayapti. Finally if aspects of the category clash with degani qarama-qarshi kelmoq degan. Agar sizni kategoriyangiz ba'zi qismlari o'sha trendning ba'zi yomon qismlari bilan to'qnash keladigan bo'lsa, bunday assotsiatsiyalar unhealthy lifestyle sabab bo'ladigan bo'lsa deyapti. Misol uchun, there is an opportunity to contract with those changes by reaffirming the core values of your category. Ya'ni siz core values bu changelarga qarshi chiqishingiz kerak ekan, nima qilish orqali? Reaffirm qilish orqali, ya'ni sizni kategoriyangizni asosiy qadriyatlarini qayta qo'llab-quvvatlash orqali. Xo'p. Demak, C bo'lishi mumkin javob. Chunki D haqida aytmagan. Combine and transcend strategiyani ikkita dunyoni bog'lash uchun foydalanadigan narsa yo'q. Shuning uchun 39 javobi C bo'ladi. Chunki contract haqida gapiryapti. Mana o'qisangiz, oxirida qarshi kurash haqida gapirgan. Demak, 39 C bo'lyapti. 39 C. 40 to oxirgisi aytayapti, agar yangi fokus o'zgaradigan bo'lsa, nima qilishingiz kerak? Mana bu yerda aytgan, agar yangi fokus bo'ladigan bo'lsa, siz transcend qilishingiz kerak kategoriyangizni va ikkita dunyoni, ikkita narsani bir-biriga bog'lashingiz kerak degan. Integrate the two worlds. Xo'p. Shuning uchun javobimiz xo'p. D bo'libdi. 40 na javobi D bo'libdi. Alright, so that's it. I hope it was useful. Just yangi so'zlarni yaxshilab o'rganib, tushunib, shunaqa qilib ishlash kerak. Alright guys, good luck with your studies.